Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi shularni xarid qilishingiz mumkin va roza Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadayi, qorasedani yog'iz, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Sardorbek o'z YouTube kanalida. Ajoyib videorolik, ajoyib bir qismda ko'rishib turibmi. 191 000 km probik. Rollarni qaraydi. Mavlar ham chop qilar. Shamgan ekan. Narxini 6000 kam bor. 6000 so'rayapsiz, kami bor. Bermaganingiz qanaqa bo'ldi? Chiqqani, to'xtagani. 5300'ga vermedim. 5300'ga satmadınız. 5300'ga. Obunacılar. Katta bollar Nexi 2'si. Kurgoy'da. Tayinovka'da turptu. 2014 yılı. Koldan gelişen malumotlarını olup. Korsu bu turans. Kraskası kanaka. Geçen bunu. Hürmetli obunacılar. Ağız güne bak. Yordamları geriye bak kaldı. Bu reklam olmaz. Kısa gün ha. Müracaat değil mi? Ültimos değil mi? Ağızımızın aşı obunacılar için. Bizde korup durup tutan statistika 61% adam Özbekistan'dan kutup kızı tepdiyken demek Özbekistan'da patpistçiklerimiz juda ham ko'p ekan. Ozgina bir 1 minut vaqtlarini ajratib bizga yordamingiz kerak. Xo'p, o'sha open budget haqida eshitgansizlar. Bizni maktab, mahallamizdagi maktab o'sha remontga tushish uchun o'z hissangizni bir 1 daqiqa vaqt ajratib obunachilarim uchun addushi xolos yordam qilishlaringiz kerak. Link qo'yib qo'yaman kommentariyada va opisaniyada link qo'yib qo'yaman. Shu linkga kirasizlar. Bu videoda davomida montaj qilib qo'yib yuboraman. Saytga shunday kirib, Telegram orqali i SMS orqali ovoz berish imkoniyati bor. Ikkita usuli bor. Xo'p, SMS orqali shunday kirasizlar, ya'ni bu obunachilarim uchun iltimos, ko'rib turinglar. SMS orqali kirib, telefon raqamlarini kiritasiz. Ya'ni open budgetga avval ovoz bermagan bo'lsangiz, kimga tanish bilish qonun qo'shni shunaqa bo'lmagan bo'lsa, ya'ni ovozlaring hali turgan bo'lsa, yordam qilib yuboringlar iltimos. Shunday kirib SMS orqalini bosgandan keyin telefon raqamlarini bosasizlar, pastda matematik arifmetik amal chiqadi, o'shani plus minus bo'lsa qo'shib hisoblab, keyin bos keyingi tugmani bossangiz, sizga 1 daqiqaning ichiga kod keladi, tasdiqlash 6 xonali son. O'shani shunday kiritasizlar bo'ldi. Ovozingiz muvaffaqiyatli yakunlandi deydi. Shu qiyin narsa emas. Tushuntira oldim degan umiddaman. Qiyin ish emas. Obunachilarimiz poddeshkani gumillatinglar, ozgina qo'llab yuboringlar bizani ham. Xullas, o'zimiz mahalla bo'lgani uchun, o'zimiz maktab bo'lgani uchun shu narsani sizlardan iltimos qilmoqchiman. Bizda endi ko'plar kuzatib turishadi. 3000 4000 ta ovoz poddesh kerak bo'lib turibdi. 7-aprelgacha qatnash ekan. 7 aprel 2023gacha o'zi keyin yopilar ekan sayt. Shuning uchun o'shangacha bizni videorolikni ko'radiganlar bo'lsa, poddeshga qaranglar O'zbekistonda. Qiyin ish emas. 1 daqiqa biz uchun vaqtlarni ajratasizlar. Hammaga omad, yaxshi kunlarda ko'rishamiz qilsin. Qo'llab turgan hammaga rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Sardorbek o'z YouTube kanalida. Ajoyib videorolik, ajoyib bir qismda ko'rishib turibmiz. Xo'p, 19-mart sanasi, haftaning yakshanba kuni, Namangan vodiydamiz do'stlar. Nexia narxlari qanaqa bo'lyapti? Nexia 2 so'raganlar uchun bir qator aylanib, Nexia 2 narxlaridan ko'rsatib o'taylikchi. Ajoyib videorolik. Videomiz boshidan do'stlar, bitta like bosib qo'llab turinglar, tekin narsa-ku. Shunchalik shuncha yo'ldan kelib siz uchun chiqarmoqdamiz shu videorolik. Qani nechta like yig'ar ekan. Bizni ozgina mehnatimizni qadriga yetinglar, tekin narsa-ku. Xullas, Namangandan Nexia 2 ko'ramiz. Qo'ldan kelgancha egasi ruxsat berganlaridan bir qator ko'rsatib, narxlar, raznitsasi qanaqa Qashqadaryo bilan ko'rib o'tiramiz. Xo'p. Birinchi Nexia 2 2010 yil gibrid gidravlikasi bor, 5 konteyner turibdi. Xo'p. Metanimiz nechtalik akajon baloni? Metan baloni nechtalik? 100 talik metani bor. Xo'p, marhamat. Motor hadoy, holat qanaqa? Kamchiligi. Moyish ishlar unaqa. Probegi nechta bo'lgan buni? 190. 190 000 km probegi. 2010 gibrid gidravlika 5 konteyner. Kraska foiz detal qanaqa deymiz? Shu taraf ha? Kapot qurilgan. Bu alishganmi yo o'zgami? O'ziga. O'ziga sepilyo, sep o'rilgan. Bo'ldi, tamom.
Xo'p, ichlari savolni zo'r, lekin 191 000 km probik. Rollarni qaranglar. Mobillar ham chop kelar. Ishalgan ekan. Mashina qayerda degan akajon? Mashina Chortoq, Namanganning o'zi. Ko'rishlaringiz mumkin Nexia 2 so'raganlarga. Marhamat. Qancha so'rayapmiz bu narxini akajon? Narxini 6000 kam bor. 6000 so'rayapsiz, kami bor. Bermaganingiz qanaqa bo'ldi? Chiqqani, to'xtagani. 5300 ga bermadi. 5300 ga sotmadingiz. 5300 tepasiga qo'shib savdolashaversiz. Variant ajdan barter qanaqa bo'ladi? Gaplashamiz. Variant yo'q. Nalichka faqat. Dokumentlari? Joyda. Joyda. Telefon raqamingizni yozib qo'ying. 95. 95 lik? 033. 033 75 25. Do'stlar, ko'ringlar. Qiziqqanlar bo'lsa, mashinani ko'ringlar, sastayana zo'r. Xarajat, kamchilik, ish unaqasi yo'q. Xullas, kapot, kirlo, kraska detal alışmayın. Oldu orka suya gibi tutun demek takiyemiz. Tek şerif koruruyla. Hemen geldi. Şu torta oldu maşinası. Kızık kalla bize telefon kalır orası. Biz devam et oramız. Hop. 2012 Nexia 2. Yine bitti. Gibrid Prastoy variantı bulan. Devam et koruramız. Hop. Valla onları yakşı. Metanımız ne işleri yakacak canım bunda? Hop. Detallar. Hop. Bu kırlı oda. Ne bir mi? Betno, yana qayerda? Orqa loddan betno bor, mana orqa loddan ham. Ha, bittami? Chetda? Betno. Betno. Motor qadavoy, xarajat kamchilik. Bir sum rasxod qilmaydi-ya? Yo'q. Endi oyga odam endi o'zi masala, rasxod yo'q bo'lmaydi, yo'q. Endi mayda tuni chiqadi. Nechta bo'lgan probeg akajon? Probeg 235 ming. 235 ming km probeg. Xo'p. Prastoy salon, zinaga chixon, vizin, polik bo'lgan ekan. Bari bor. Ko'rayo, bir ko'rib o'raylik probegini. 240 000 km probeg. Marhamat, Nexia 2 ning muxlislari. Qancha so'rayapmiz akajon narxini? 5,5 million. 5,5 million o'tadigan joyingiz bor. To'xtagani qancha bo'ldi? Bermaganingizdan gapiring uni. Yo'q hali. Ha, birinchi kelishi so'rashma. Tanish bilish qo'ni qo'shni yo'qa chiqqan joyi. Variant ajdani kelsa bo'ladi. Nalichniy faqat. Через банк. Bank dokumentlarini o'z yordam qilib. Bo'ldi, muammo yo'q. Nömer berib qo'ying akajon. 93 lik. 490. 94 41. Do'stlar, ko'ringlar, Nexia 2 so'raganlarga nomerni olib qo'ydik. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. 2009 16 mi bu? Marhamat. Nexia 2 ni ko'rishlaringiz mumkin. Donus 1.6 Prastoy 2009. Balon nechtalik metan bunda akajon? 90 dedi. 90 probegi. Bu halol probegi o'zini ya. Moshna chaqardi keyin Namanganni o'ziniki. Chinobod. 4 kurik probegda. Motorlar yemaydi-ya, moy yo'q, xarajat bunaqa kamchiliklar yo'q. Bo'ldi bo'lsa shu kuyga. Bo'ldi, bo'ldi, tamom. Kraska qanaqa deymiz bunda? Bunda 2 ta o'rindiq bor. Oldi tarafda kirlodi. Oldi 2 ta kirlo, toza uzun sutdi. U alishmagani detal ko'rishaversin, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Tamom, rasmlar turibdi. Qanaqa holatda bo'lganligi. Yo'q, taglari mana butun urilmagan turibdi, ko'rsin. Zanglarni qo'yib turingsiz.
Siz bütün yo'qligini bitta deb biladi biladigan odam buni qarab, ko'rgan odam. Bo'ldi. Buni narxi. 5000 dan o'tadigan joyimiz bor. Bermaganimiz bo'ldimi? Qanchada ko'rib? 4700 ni ko'ribdi, bermayapsiz. Xo'p. Nima berib qo'ying, qaytarib yuboring. 93. 93lik? 490. 490. 9441. 9441. Rahmat akajon. Bumi? Bo'ldi, bo'ldi. Bozorni bersin chartani. Xo'p, ko'raverasizlar, Nexia 2 so'raganlarga nomerni olib qo'ydik. Bemalol ko'raveringlar, marhamat. Biz davom etaveramiz. Xo'p, 2010 Nexia 2. Donsons gibri qanaqasidan bu? Eurosons. Pravigi nechta bo'ldi? Kraskasi qanaqa? 3000 kraskasi. 2 don qo'ygan joy. Xo'p, 263000 kraskasi qayerda? 2 don. 5-inchi. Ha, tagida. Ha, zang olingan deb qo'yamiz. Kraska emas u. Bilas, top toza sepilgan joyi yo'q, tekshirib ko'rishaversin. Metan, benzin. Metan nechtalik? 100 talik balon turibdi. Marhamat. Nima deyapti? Nexia 2. Oh, salon. Простой салон. Zeller umman ezilib qolmagan. Marhamat. Dizelni tashalgan. Ishlagan bir 260 dedimi? 263 000 km probigi. Nexia'nın ışkı bozları bulsa kuruşlarıyız mümkün değil mi ano? Hop, bu sonuz, Euro sonuzlu değil mi şuna kadar da? Bu hibrit trambolör tutuyordu, bilmez hemen. Kimi un, hidravlikası var, bez kalsiyonu, metanımız var. Satılmaya narkı buldu mu Akacan? Yok, halı narkı çıkmaya. Hala bitti. Kaç soruyoruz akacan bu narkını? 6400 o'tadigan joyi bor. Berilmagan chiqqan bo'lmaydi ya hal ko'rgani. Variant darajani barter? Bank. Bank iloji bor, Sheriz Bank. Nomeringizni berib qo'ying akacan. 93 940 11 0 401 11 04. Do'stlar, ko'ringlar, Nexia 2 so'raga qiziqqanlar uchun nomerni olib qo'ydik. Qiziqqanlar bemalol telefon qilinglar. Biz davom etaveramiz. Obunachilar, katta bo'lgan Nexia 2 Krugoyda tanlovda turibdi. 2014 yili. Qo'ldan kelgan ma'lumotlarni olib, ko'rsatib o'tiramiz. Kraskasi qanaqa ekan buni? Boshdan qilay, men oldin ham chiqqan motor. Bo'ldi, ko'rsating shu joyda. Tanlovdan aytdim, chotki bo'ldi boshlanishi. Xo'p, marhamat, Nexia 2 mokrini ishqibozlariga. Holati. Xo'p. Donus motor, gidravlika, konditsioner turibdi, metan gazi bor. Nechtalik metan unda akalar? Metan nechtalik? 65 talik metan. Mashina qayerda kelgan hozir? Namangan shahrida mashinasi. Razreshenie bormi? Razreshenie? Krugoyda turibdi. Nechta bo'lgan probegimiz? 175 000. Tekshirib probeglarni ko'rib, kompyuter ko'rsatsin. Xo'p, motor haydovi. Kamchilik ishi yo'q xudo xolasa. Kraska foiz detal qanaqa? Shumka? Bu polni 3 kilo shumkasi bor deyilmoqda. Xo'p, tonirovkachalarni ko'ryapsizlarmi buni? Nexia 2 ni mokriga tonirovka chatga ketadi. Qiziqqanlar bo'lsa, ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. Ichkaridan ko'rinishi Lacetti sedanlar qo'yilgan ekan. Xo'p, tablolar ham taxlangan. Marhamat. Ko'rishlaringiz mumkin mashinani. Xullasam gap so'z bo'lishi mumkin emas umuman. Shunchalarni ko'rasizlar, eshiklarni qanaqa Yevropada turibdi. Xo'p. Marhamat, akalar. Taglar xullas. Etanchalar turibdi. Kraskasi top toza. Xullasam mashinada chotki sistemada turibdi. Qancha so'rayapmiz aka narxini? Narxini qancha so'rayapmiz? 7.5 ming baho kami bor. Bermaganingiz ko'rgani qanaqa bo'ldi? 70 7200?
berilmadi. 7275 bo'lsa o'zi raznesda chaqamoqdi. Bir xaridor olaman, lekin mashinada eshkilingrovkada ham umuman kamchiligi yo'q ekan. Endi shu motor xadovoyni bir ko'rsa bo'ldi, tamam. Yaqinda bo'ldi. Xullas kamchilik olish kerak bo'lish kerak, tamam. Shofyor kerak bunga. Nomeri berib qo'ying akajon. 90741 18 18. Variant ajdani qanaqa gaplashamiz? Nalichmi faqat? Faqat narx. Faqat narxiga. Tirikchilik dehqonchilik mashina? Dehqonchilik. O'z zim mashinangiz, dokumenti muammo bo'lmaydi xullas. Rahmat, bozor uzversin. Ko'ringlar do'stlar, Nexus 2 ga qiziqqanlar. Bemalol ko'rasizlar, 1 so'mga xarajat kamchiligi yo'q. Narxini ham eshitdinglar, kelishtirib beradi. Biz davom etaveramiz. 2009 Nexus 2 navbatdagisi. Rahmat. Davomli holatlar. 249 000 km probek. Sizlarga chexol, polik, rezinlar salonda kamchilik kishi yo'q, xudo xolasa umuman. Xo'p, 1610 2009-yil prostoy, salonom prostoy, metan gazasi bor. Metan istalik aka? 100 talik. Motor xadovoyli holatda. Yaxshi. Kamchilik ishi yo'qmi? Qayerdagi akajon mashina? Mashina qayerdagi? Namangan shahar mashinasi. Kraska foiz detal qanaqa? 40%. 40% suyagi old orqasi. Tekshirib ko'rib, ha, tushursiz. Qancha so'rayapmiz? 5000 kam. 5000 as kami bor, o'tib beriladi. To'xtagani qanaqa bo'ldi akajon? Bermaganingiz. Bozor. Yo'qmi, tanish, tanish bilish qoni qo'shni so'ra. Qanaqa bo'lmadi? Yo'q, hali. Demak, kelishtirib so'ra, so'rsin. Xo'p, variant avzani ham. Faqat nalichka. Nomeringiz berib qo'ying. 94-lik 178 71 18. Rahmat, charchamang, mazoringiz bersin. XX so'raganlarga bemalol telefon qilinglar, kelishtirib beraveradi ekamiz. Nomerni olib qo'ydik. Ko'ringlarchi do'stlar, 2014 Nexus 2 Navis tagidamiz, xudo xolasi. Endi bu yerda toza tiniqlardan birikda ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, tez-tez ma'lumotlarni olib birgalikda ko'rib o'taveramiz. Xo'p, 2014 Gibrid Lux gidravlik konditsioner turibdi. Metan gazligidan. Marhamat. Nechta ekan probega aka buni? 136. 136 000 kraskasi? Xo'p, kapot uchi, kirlo, eshik. Detali qanaqa? Alishganmi yo o'ziga? Detallari o'ziga, o'ziga sep taxlangan. Xo'p, gazi. Hozir ochamiz, ko'ramiz. Xo'p. Ichlari sizlarga radnoy turibdi. Reason Polik. Probegchasi nechta ekan? 136 000 km. Prebiga, Nexus 2 ni ishqibozlariga. Marhamat. Mashina qayerda kelgan akalar? Namangan shahrida mashinasi. Xo'p, bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Marhamat. Nexus 2 ni ishqibozlariga. Ko'rsatib o'tiramiz. Suyuq kraskasini aytib o'tdik. Kapot 3-ü, kırlo eşikta. Narxı? Hangi narxı akajon bunu? 7300 olsun akajon bu. 7300'den otada genceyemiz bu. Toxtagani qanaqa bo'ldi, berilmagani. Endi hardir qurilishdi. Eng balandi qanchaga chiqib qoldi? Shundan telefon qilsatdilar, bezovta qilishmaysiz. 6.5 ming bermaysiz. 6.5 ming tepasi 7 mingdan pasi? Ha. Gaplashaveramiz. Variant ajdani barter, nalichka faqat. Shaharni boshlasidik Namangan o'zini. Telefon raqamini qoldiringlar bunga. 90-lik 214 4604. Ko'ringlar do'stlar, nomerni olib qo'ydik. Navbatdagisi bilan davom etamiz. Xo'p. 2014 16 ishqibozlariga gidravlika, bez konditsioner. Gaz nechtaligi akalar? 100 talik. Probegi 164 000. Probeglarini tekshirib, bemalol ko'rib, bu ham shahardagi mashinasi. Xo'p. Bo'ldi, bo'ldi akajon. Shunday ko'rsatib qo'yaveramiz. Kraskasi. Bitta kirlo qarni lozim, fitness bo'ldi. Kirloda, bugunda kraska ya? Mash, xolos. Ha, bunga seporli ham, detallar ishmagan, keyin qarnizda petno.
Merhamet. Kamçilik rasxod yo'q ha, xudo xolasa. Xarajat yo'q ham umuman. Ha, kelib tursaman. Oching, oching, kelib. Bu vodi, voqaga ham sotaveramizmi endi, farqi yo'qmi? Marhamat. Ko'ringlar, Nexus 2 ga qiziqqanlar, akalar bo'lsa. Qanchaga buning narxi? 7000 dan kami bor. Variantajdan barter qanaqa bo'ladi? Nechmi faqat? Varianti yo'q bo'lsa kerak. Yo'q deysizmi? Bu naqdga bu ham faqatgina. Ha, naqd 7000 o'zgina ekan bu. O'tadigan joy bor. To'xtagani yo'q-a buni ham chiqqani? Yo'q. Nomeringiz qaytaravering bittagina. 90. 214. 46. 04. Ko'ringlar do'stlar, qiziqqanlar bo'lsa, telefon qiling. Mashina tirikchilikda, dokumentlar joyida bo'ladi. Misol uchun Qashqadaryo, Surxondaryodan olmoqchi bo'lgan endi, misol uchun telefon qilsa bir tinig'idan topib bermasa, topib beraman. Farqi yo'q, xudo xolasa. Nomeringizni yozib olsa, farqi yo'q. Keladi, dokumentlar joyida bo'ladi. Bo'ldi. Xullas, muammo bo'lmaydi. Yunus 2013 65000 probegi kamidan so'ragan akalarga. Namangan shahar mashinasi kraskasi 1.6 ishqi bozorga. Konsiner yo'q ekanda faqatgina. Gidravlikasi bor lekin. Salonlar luks hammasi. Super salonda. Xo'p bo'ladi. Marhamat. Buni ham ishqi bo'ldi xaridorlari. Holati. Tavlo taxlanganmi deyman, 65000 km probegda. Tavlolar taxlangan. 3-chi pokoleniya gaz turibdi, metani. Marhamat, metan 100 talikmi? Marhamat, Nexia 2 tiniqlaridan so'raganlar uchun. Kraskasi qanday edi buni? Kraskasi toza-ya? Bo'l. Narxi 7000 800. Kelishamiz? To'xtagani bo'ldim buni. Bermagan. Buni ishlagan bo'l. 91 li shuni nomerga qo'yaramizmi? 91 340 12 75. Telefon qilaveradi. Xullas ko'ringlar, biz davom etaveramiz. Nechta bo'ladi? 2013 gibrid gidravlika bez konteyner. Metan gazi? Bor. Nechtalikdan? 100 talik. 100 talik balon turibdi. 4 charm ham bo'lgan. Xo'p, 4 ta charm ham taqilgan. Yumshoqini balonchilar taqilgan. Motor hadovoy. Yaxshi. Kamchiligi yo'q, xudo xolasa. Faqat miniska. Kraskasi. Kraska kapotda ichida qirlovda. Qaysi taraf qirlovda? Avtomon qirlov, bu tomon qirlovdan petnosi bor. Ha, bu tarafda petno, u tarafda kraska. Qirlovda bo'l, tamam. Suyak oldu arka? Ekstra şey olsun. Prabigi? 296 bin. 296 bin. Hop. Verme geniz kanaka bu oldu bunu. Bu yam 6200-6300 kılıç. Vermez 6200-6300 gel. Tepe sıra şey olsun. Ne kadar üstüge koşun. Bir para kadar yapın yani. 90'lik. 90'lik. 214. 46-04. Rahmat akajon, bozorib bersin, telefon qilishadi xudo xolasa. Bizda voqa va Qashqadaryo, Surxondaryo xudo xolasa. Kelishtirib ish chiqaravering akajon, charchamang, bozorib bersin. Bo'ldi, bo'ldi akajon. Xo'p, qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taveramiz, egasi ruxsat berganlardan. Xo'p, mana bu Nexia 2 bilan davom etamiz. 2009 1.6 ishqi bozoriga. Donus 1.6 motor turibdi. Gidravlikasi bor, bez konsener. Gazimiz nechalik akajon, metani? Gazimiz 100 talik, qo'yilganiga 3 oy bo'ldi. Temir gaz. Yangimi? Ungacha nima qilgan? Benzinda yurdingizmi? Benzinga, benzinda yurgan. Nechta probegi? 600. Bo'ldi probegini ko'rsatib. Bo'ldi, bo'ldi, ochaman hozir. ...246.000 km probegda. Mashina qayerda ekan bu? Yangi Qo'rg'onda, Qo'qon qishlog'ida. Qaysi? Namanganmi endi bu? Ha, Namangan. Namangan bo'ldi. Biz mehmonmiz, bilmaymiz endi nima deysiz, so'rayveramiz.
orqala bütün tekshirib ko'rib. Oldi orqada kaltagi yo'q. Temir 3 oy bo'ldi qo'yilgani. Yangi, shaffof metanchalar qo'yilgan. Kraskasi? Kraskasi 15%. 15% kraska. Xullas, tekshirsan oldi orqa suyagini, ha? Qancha bu narxi? Buni narxi 5900. 5900 kami bor. Bermaganingiz? O, bermaganimiz 5.5 ga bermadi. 5.5 bitmadi. Variantajdan gaplashaveramizmi? Yo'q, biz dehqonchilikka sotyapmiz. Naqd bo'lsa, dori-pori urib turib oladi. Bo'l, nomer berib qo'y. 99 lik. 99 lik. 494. 494. 64. 94. 64, 94. Rahmat, charchamang, bozorni bersin. Ko'ringlar. Bo'l. Ko'ringlar do'stlar, nomerni olib qo'ydik. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilib ko'rib o'tirasizlar. Xullas, Namangan boshqa bozordan ajoyib video rolik. Bo'ldi degan bitta. Yaxshi kunlarda ko'rishni nasib qilsin akalar. Hamma qo'llab turganlarga rahmat.